O'tgan asrning eng dahshatli mash'um qatag'oni davrida millatimiz Nabiganiyev 1904 yılı Toshkent şahrida dünyaya keladi. Bolaligidan şer mutolasi, qo'shiq kuylash, dutor chalish, do'stlarini parodiya qilishni yaxshi ko'rardi. U rassom bo'lishni orzu qilardi va 1924 yılı Moskvadagi Oliy badiiy texnikumiga o'qishga kiradi. Aynan u yerda ilk bor filmlarni tomosha qilib, uni sevib qoladi. 1925-yili Toshkentga qaytgach, endigina ish boshlagan Sharq yulduzi kino studiyasida ishlay boshlaydi. Otasi uni kasbini davom ettirishini istar edi. Avvaliga dini, keyin shoro maktabiga ta'sir olgan o'g'li esa kinochi bo'lishni istab qoldi. Tabiiyki, umrini qassoblik qilib o'tkizgan g'ana akaga bu fikr yoqmadi. Ammo o'g'li o'z so'zida qat'iy turib olgach, noiloj uni shu Moskvaga kuzatishga majbur bo'ldi. Shu tariqa g'ani qassobni o'g'li 1921-1925 yillarda Moskvada o'qib, Toshkentga kinochi bo'lib qaytdi. Qassob bo'lishni istamagan bu o'jar o'g'il buyuk o'zbek kino rejissori Nabiganiyev edi. Avvaliga u aktyor sifatida kinolarda chiqadi. So'ngra Baxt quyoshi, So'nggi bek va boshqa kartinalarda har xil rejissyorlarga yordamchilik qiladi. Keyin mustaqil rejissyor sifatida Yuksalish, Ramazon, O'lim qudug'i, Yigit, Biz g'alaba qozonamiz, Jasur do'stlar filmlarini suratga oladi. Kinematografiyachilarning milliy kadrlarini yaratish vazifasini anglab, u yangi san'at targ'ibotchisi o'rnida chiqadi va bor kuchi bilan studiyaga iqtidorli yoshlarni jalb qilishga harakat qiladi. Aynan ular uchun G'aniyev o'zbek tilida ikkita kitob yozadi. 1926 va 1929 yillarni deyarli har bir o'zbek film titrlarida Nabiganiyev ismini uchratishimiz mumkin. U kartinalar yaratilishida ham aktyor, ham ilg'or o'zbek yosh komsomolchi, ham eski qadriyatlarni omadsiz davomchisi, ham xo'jalik maslahatchisi sifatida ishtirok etadi. Lekin u ko'proq rejissor yordamchisi bo'lib xizmat qilgan. O'sha 1931 yil Yuksalish nomli o'zini ilk badiiy filmini suratga oladi. 1932 yilda u Ramazon va 1935 yilda Yigit kabi o'zini keyingi filmlarda Nabiganiyev o'sha davrlar sovet san'atining asosiy mavzusi bo'lgan inqilobiy hodisalar ta'siri tufayli
hayotini qattiq xo'jayiniga aylangan kechagi qul mavzusiga yuzlanadi. Ushbu mavzuni u milliy material asosida O'zbekiston odamlari va haqiqatga xos chizgilarni qat'iyat ila qidirgan holda hal qiladi. Birinchi o'zbek rejissyori Nabag'aniyev uchun kino olish 20-asrning 20-yillarida nihoyatda og'ir va mashaqqatli ish bo'lgan. Nega deganda, o'sha paytda o'zbek xalqini ichidan hali kinoga tushish darajasidagi professional aktyorlarning yo'qligi, shu bilan birga o'sha davrdagi hatto kinoni haqida bir xalqda ma'lum bir tasavvurga ega emasligi uni albatta bir rejissyor sifatida juda katta bir mushkulliklarga solgan. Shu boisdan ham Nabag'aniyev boshqa bir hali millat vakillarini kinoga, ya'ni o'zbek kinosiga jalb etishga yoki bo'lmasa kino haqida mutlaqo tasavvurga ega bo'lmagan o'sha paytdagi kolxozda ishlagan bir ishchi yoki kolxozda ishlagan bir faollarni kinosiga jalb etishga, ularga o'sha rolni o'rgatishga, kino haqida tushuncha berishga majbur bo'lgan. Lekin o'sha boshqa millat vakillarini aytaylik, kinoga jalb qilish orqali ham juda katta bir mushkulliklarga tushganki, bu qiyinchiliklarning eng katta sababi o'sha boshqa bir millat vakillari o'zbek xalqining etnomadaniy bir tafakkurini, etnik bir o'sha tafakkurini, uning ongini, madaniyati haqida to'laqonli bir qarashlarga ega bo'lmaganligi sababli Nabag'aniyev ularga bu ruhni singdirishga nihoyatda qiynalgan. Ikkinchi yana bitta eng katta uning qiyinchilikka solgan sababki, bu xotin-qizlarni o'sha rol ijro etishi bo'lgan. Xususan o'sha mahalliy aholi ayol qizlarni o'sha rol ijro etishiga, ularni kinoda bir ko'rishiga nihoyatda qattiq bir qarshilik ko'rsatilgan. Mutaassib qatlamlar tomonidan hatto o'sha tahdidlar hayotiga nisbatan ham tahdidlar ham yuz bergan. Ulardan birini yaqqol misol 1929-yilda hayoti fojiali yakun topgan o'zbek xalqining birinchi ayol aktrisasi Nurxon taqdirini misol qilib keltirishimiz mumkin. 20-yil oxirlarida G'aniyev qimmatli folklor ma'lumotlarini to'plab, ular asosida kambag'allar himoyachisi hamda savdogar va amaldorlarning xavf-xatarchisi bo'lmuş namoz o'g'ri haqida film yaratishni xohlaydi. Rejissyor Alpomish qahramonlik doston haqidagi g'oya ustida ham uzoq vaqt o'ylab yuradi. Ushbu g'oyalar amalga oshmagan. Biroq namoz o'g'ri haqidagi ma'lumotlardan G'aniyev 2-chi jahon urushidan so'ng qo'yilgan Nasriddin yurishlari filmida foydalangan. 1935-yil Sovet Ittifoqi Kommunistik partiyasi Markaziy qo'mitasi tomonidan G'aniyevning ishlari ishonch qozona bir necha yil o'tib, u Sharq xalq qahramoni haqidagi Nasriddin yurishlari, Nasriddin haqidagi filmlar ustidagi ishlar G'aniyev e'tiborini komediya janriga qaratadi. Tez orada u Tesha va Misha komediyaviy filmini kinosenariysini yozadi. Biroq kasallik sabab uni sahnalashtira olmaydi. Urushdan keyingi birinchi 10 yillik ichida o'zbek kino san'ati jiddiy qiyinchiliklarni shu davrda o'zini boshidan kechirgan, o'zbek kino studiyasini faoliyati keskin susayadi. Lekin G'aniyev ko'p metrajli badiiy filmlar va shu jumladan uni ustida ham ishlab, kino jurnallari uchun mo'ljallangan kichik hujjatlik syujetlar ustida ham birdan ijodiy qiziqish bilan ishlay olgan. Urushdan keyingi birinchi yillarda u kinosenariylar yozish bilan shug'ullandi. Hujjatli filmlar tayyorlashda ishtirok etdi. 1948-yilda Oynai jahon orqali u Farg'ona qizi filmini yaratib, unda Nabag'aniyev paxtakor mehnatkashlar hayotini olib chiqdi. U 1944-yilda O'zbekiston SSRda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi nomli faxriy unvonga ega bo'ldi. Afsuski, o'zbek kinosining yuksalishiga u Xudoybergan Devonov, Sulaymon Xo'jayevlar bilan bir qatorda katta hissa qo'shgan Nabag'aniyevning keyingi hayoti nihoyatda qiyinchiliklar ichida kechdi. Shunga qaramasdan u 1940-yillargacha bo'lgan hayoti davomida lotinlashtirish, Ramazon, O'lim qudug'i, Yigit kabi filmlarga rejissyorlik qildi va o'zbek xalqining o'sha turli xil siyosiy davrlarga doir hayotini yoritib berishga
katta hissa qo'shdi. Xususan o'zining Yigit filmida o'zbek xalqining or va nomusi bo'lgan o'sha milliy ruhni ko'rsatishga uringan bo'lsa, lotinlashtirish nomli kinosida esa o'sha o'zbek ziyolilarini lotinlashtirish jarayonlariga munosabatini ochib berishga harakat qildi. Shubhasiz uning bu filmlari 20-asr boshidagi 20-asr boshlaridagi o'zbek xalqining tarixiy bir davrlariga nisbatan nima deydi? Tarixiy davrlarga nisbatan kengroq, xolisroq va eng muhimi tarixiy nuqtai nazardan aniqroq baho berishda muhim o'rin tutadi. 1930-yillardagi sharoitda hali ko'pchilik kinoga nisbatan tasavvurda mutanosibona fikrlar yuritayotgan damda film suratga olishning o'zi bir katta jasorat edi. Tasvirga olish jarayonlarida Nabag'aniyev odamlarning kino haqidagi tushunchalarini shakllantirishda to'siqlarga ham duch kelardi. Rejissor o'sha istamli yillarda yangilikka avomning o'rganishi qiyin kechgan Nabag'aniyev ana shunday sharoitda yashab ijod qilishiga to'g'ri keldi. 1937-yilda uni Abdulla Qodirining maslakdosh do'sti bo'lganligi Hokimiyat kimniki filmida fojialarga to'la haqqoniy hujjatli film ishlab Sho'ro davlatning istiqboliga shubha bildirganligi uchun aksil inqilobchilikda ayblab hibsga olindilar. Shu tariqa rejissor 27 oy avvaqtida jabr tortib, 1939-yilda qamoqdan ozod qilinadi. Nabag'aniyev hibsga olinishidan oldin 1937-yil 2-avgustda Moskvaga xat yo'llab, kino sohasi oldida turgan muammolarni tilga olgan edi. Ijodlarini endigina boshlayotgan, kino sirlarini o'rganayotgan yoshlarga do'stona tanqid foydali bo'lardi. Lekin baxtga qarshi kino fabrikada har kim faqat o'z manfaatini o'ylashi odat tusiga kirib qoldi. Tajriba o'rganilmadi. Tanish bilishmovchilik avjiga chiqdi deb yozadi. Uni yoshiga qaraganda boshqa respublikadan kelgan deydi, taklif etilgan rejissyorlar asosan pul ishlash uchun kelardilar. Kadrlar tayinlash sohasida mutlaqo ish olib bormasdilar. Shunisi achinarliki, tanqidiy mulohazalar, takliflar o'rnini maqtovlar egalladi. Rejissyor dramaturg emas. U ssenariy yoza olishi shart emas. Kino dramaturglar yo'qligi binobarin ssenariy tanqisligi bizga to'sqinlik qilmoqda degan fikrlarni ham uchratishimiz mumkin. Xullas, Nabag'aniyev kinoni rivojlantirishga doir shu kabi mulohazalarni, takliflarini bildirgan. Ayni paytda u o'zining o'sha 1937-yil 12-aprelda aksil inqilobiy filmlar ishlaganlikda ayblanganligini, kinofabrikadan bo'shatib yuborilganligini asossiz deb yozadi. Biroq u qamoqda 27 oy nohaq yotib chiqadi. E'tiborlisi shundaki, Nabag'aniyev hibsdan ozod etiladigan bo'lgach, u meni kimlar qamatganini aytmas ekansiz, bu yerdan chiqmayman deya dadil turadi. Shundan uni sud zaliga tuhmatchilar bilan yuzlashtirishga majbur bo'ladilar. Nihoyat u hibsdan ozod etilganidan keyin ham kuzatuv ostida bo'ladi. Nabag'aniyev butun ittifoq san'ati boshqarmasi boshlig'i Kirjansevga yo'llagan yuqoridagi maktubidagi mulohazalarini qamoqdan chiqqach o'zi amalga oshirishga kirishadi. Va bu davrda u biz yengamiz, jangchi do'stlar, Nasriddin Buxoroda kabi filmlarni yaratadi. Ikkinchi jahon urushi ketayotgan paytda jamiyat frontga jalb etilib kino nechanchidir darajaga tushib qolgan davr edi. Shu yillarda u Tohir va Zuhra, Nasriddinning sarguzashtlari kabi filmlarni suratga oldi. Biroq markaz bu ishga dastlab ruxsat bermaydiki, ularning fikricha hamma qayg'uga botgan paytda xalq dostonini, afandini sarguzashtini Nabag'aniyev esa xalqning o'sha urush yillardagi juda katta bir ruhiy nuqtai nazardan nima deydi, qiyinchiliklarga, g'am anduhlarga to'lgan davrda xalqning kayfiyatini ko'tarishga yo'g'rilgan o'sha filmlarni ishlashga qaror qildi. Xususan u xalq qahramonlari tilidan, xalq og'zagi ijodidagi turli xil latifalar, turli xil xalq donishmandligiga oid bo'lgan insonni ruhiyatini, kayfiyatini ko'taradigan kino
qilish orqali o'sha o'zbek xalqining jasoratini ko'tarishga, uning bir ma'naviy ruhiyatini yanada bir baland pog'onalarga olib chiqishga harakat qildi. Hatto o'sha aktyorlarni nima deydi, rollarni ham bo'lib berib, Barchin roliga hatto u Yulduz Rizayevani ham belgilab berdi. Lekin afsuski, Alpomish dostonini kino qilish yo'lidagi uning orzu intilishlari amalga oshmadi. Bunga esa markaz, ya'ni Sovet hukumatı, bolsheviklar hukumatı bu dostonni kino qilishga ruxsat bermadi. Bundan kelib chiqish mumkinki, Sovet hukumatı hatto o'sha urush yillarida ham, hatto o'sha qiyinchilik yillarida ham O'zbekning dostoni bo'lgan, jasorat timsoli bo'lgan Alpomishni kino qilishga ruxsat bermaganligi shubhasiz bu o'sha o'zbek xalqida o'sha asriy bir an'analar bo'lgan jasorat tuyg'usini oshib ketishidan qo'rqqanligini bildiradi. Buning ustiga ba'zi hasadgo'ylar yana 1937-yildagi kabi 1948-yilda ham uni turli bahonalar bilan ayblashga harakat qilib ko'rdilar. Bu safar xalq mehrini qozongan san'atkorga qattiq ogohlantirish, qayfsan berish bilan kifoyalanishdi. Ammo doimiy kuzatuv, tirnoq ostidan kir qidirish davom etaveradi. G'aniyev esa bunga parvo qilmay, hasadgo'ylar ig'vosini o'ziga og'ir olmay, kinoga hayotini bag'ishladi. Farg'ona qizi, o'zbek raqs ustalari, biz yengamiz. Dovyurak do'stlar, Qoraqalpoq diyorida Kanash kabi badiy va hujjatli filmlarni suratga oldi. O'zbek kinosini yuksaltirish, dunyo darajasiga olib chiqish yo'lidagi tajribalari asosida maqolalar, kinoaktyor va kinostsenariy nomli kitoblar yozdi. Katta irodasi, tafakkuri bilan og'ir suronli qaronli davr dovullariga dosh berib, umrboqiy asarlar yarata oldi. Nabg'aniyevni kinoga bo'lgan mehri, ijodiy guruhni gipslashtira olishi, matonatini filmlar suratga olinayotganda bo'lgan voqealar isbotlab beradi. San'atshunos Hamidulla Akbarovni hikoya qilishicha, Nabg'aniyev latifa, hikoyalar asosida yozilgan Vitkovichning Nasriddinni sarguzashtlari ssenariysini rejissyorlik nusxasini tayyorlashida shu o'zi bilgan, sinab ko'rgan ijrochilardan tashkil topgan bir guruhni ko'zda tuta boshlaydi. Bu esa unga o'sha bo'lajak epizodlarnigina emas, balki alohida olingan kadrlarni, qahramonlarni yurish-turishi, muomilasi, turli holatini aniq tasavvur etishga yordam beradi. Binobarin u yozgan lavhalar kinematografik tasvir jihatidan aniq bir shaklga kira boshladi. Ssenariy yozilishi davrida Nabg'aniyev Nasriddinni goh choxona so'risida yoki goh Obek ko'li yonida. Rejissyor Nabg'aniyev sezgirligi tufayli filmdagi obrazlarni oldindan ekranda ko'ra bildi. Xususan u Razzoq Hamroyev bosh qahramon Nasriddin rolini o'ynashi, hajviy rollar ustasi Rahim Pirmo yana bir jihatni alohida ta'kidlash o'rinlikki, Naxoja Nasriddin rolida Razzoq Hamroyevdan oldin Sverdlin nomli rus millatiga mansub aktyor ham o'ynagan. Lekin biz ikkala rolni ham o'zaro bir-biriga qiyosan olib ko'radigan bo'lsak, Nabg'aniyev tomonidan tanlangan aktyor Razzoq Hamroyevning roli xalqona, o'zbek xalqining ruhiyatiga mos tarzda o'ynalganligiga albatta biz amin bo'lishimiz mumkin. Rejissyor sifatida Nabg'aniyev har bir aktyorning fe'l atvorini yaqindan bilgan, uning ijodini qanchalik ochib bera olishidan kelib chiqib, mahoratini qalbdan sezgan holda rollarni taqsimlardi. U ayniqsa kinodagi romantik sevgi, hijron o'tida yongan mahbubalar haqidagi hikoya qilganida butunlay o'zgarib ketar. Aytib beradigan voqealarni xuddi o'zi ko'rgandek, ularda o'zi ishtirok etgandek tuyulardi hammaga. G'aniyev xuddi shu uslub bilan aktyorlarni film talab etgan holatga olib kelardi. U aytib bergan afsonalar, dostonlar, suratga olinayotgan filmlarning mazmuni sujetti bilan bog'liq bo'lmasa-da, san'atkorlar, ayniqsa aktyorlar bu badiiy so'z ustasining birorta jumlasini, hatto talaffuzini ham e'tiborsiz qoldirmas edilar. Ha, Nabg'aniyev tabiatan rejissyor qilib yaralgan iqtidorli sohib edi.
Taniqli kino rejissyor Nabiganiyev Toshkentning Farobiy katta ko'chasida dafn etilgan. 1965-yil Toshkent kinotexnikumiga Nabiganiyev nomi berilgan. Tohir va Zuhra Nasriddinning sarguzashtlari. Bu filmlar o'zbek kinosiga katta shuhrat keltirdi. Milliy kadrlarni tarbiyalash sohasida ham munosib xizmat qildi. Garchi u 1953-yil 29-oktyabr kuni vafot etgan bo'lsa-da, uning yaratgan asarlari hamon barhayotdir. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.